Men chap tarafimdan insult olganman. Oyoqlarimdagi og'riqlarim bezovta qilardi. Tika turib yurayapman. Uyqularimda halovat yo'q edi. Davlenalarim oshib turardi. Davlenalarim joyiga. Men Fayzi Zarbulla Forish tumanidan Jizzax viloyat reabilitatsiya markaziga davolanishga keldim. Men chap tarafimdan insult olganman. Bu yerdan kelishdan oldin oyoqlarimdagi og'riqlarim bezovta qilardi. Uyqularimda halovat yo'q edi. Davlenalarim oshib turardi. Anchagina o'zgarishlarim bor. 10 kun mobaynida lecheniyalarni oldim. Parafin, massaj, times, nimaga LFK shu kabi muolajalarni oldim. Og'riqlarim yo'q, yurishlarimda o'zgarishlar bor. Davlenalarim joyiga. O'zim mustaqil ravishda tika turib yurayapman. Hozirgi paytda o'zgarishlar o'zim sezyapman. Shu yerdagi hamshiralarga, doktorlarga ming rahmat. O'zim sog'lig'imda anchagina o'zgarishlarni sezib qoldim. Sharoitlari yaxshi. Menga o'xshagan insultga chalingan bemorlarga shu joyni tavsiya qilgan bo'lardi. Kelib bemalol davolanishlaring mumkin.